Kaftalari yaxshi ekan. Zo'r. Kelib bemalol olaveringlar. Boshqa kishi kafta berasiz bu. Ha, mayli. Narxlari qanday narxlar? Yaxshi narxi. Narxi ham Gapirib fikringiz bo'lsa aytavering bu. Yo, Nima fikringiz zo'r. aytavering. Narxi ham hamma joyi. Ustobo, sizga ham rahmat kelganingiz uchun, sog' bo'ling, ustobo. Mayli, sizlarni ham Ustobo. sog' bo'linglar. Ustobo, nechilik ustobo mana olib ketyaptilar, o'rtoqlar. Ko'sak sheperlardan 100 dona qilib berdik, o'rtoqlar. 53 ming so'mdan chiqadi onasi. Ideal sheperlarimiz, sifatiga garantiyali ko'sak sheperlarimiz 100 dona, o'rtoqlar. Keyin 14 ga chissa 3 6 3 5 lik stropelarimizdan 30 dona qilib berdik. 125 ming so'mdan chiqadi onasi, ideal quritilgan. Kecha amal qilgan ideal taxta, o'rtoqlar, 100% sosna asosiysi. Keyin 240 mingdan чисто umuman брус dan qilib berdik, o'rtoqlar. 240 ming so'mdan chiqadi onasi. Nayday turibdi, ideal zo'rdan ketyapti. Mana shopirlardan havas ketib qoladi, o'rtoqlar. Keyin mana чисто to'rtga to'rt ekanimizdan 204 metr qilib berdik. Чисто to'rtga to'rt ekanimiz. Ideal 8 mingga qilib berganmiz metrini, o'rtoqlar. Keyin российский selfamiz 20 mingga qilib berganmiz metrini. Keyin malimkalarni, xomutlarni hamma narsasini taxlab berganmiz. Chiqish ketyapti. Bobur aka ko'rmay qo'ydi, o'rtoqlar. Bobur aka mana bir ish olganlar o'sha yerga ketib qolyaptilar. Shunday. Ish ko'payib qoldida, endi sal sal ko'rinmay qolamiz. Endi nasib bo'lsa, bundan bog'i ishga biza. Aha. O'rtoqlar, mana kelaverasizlar. Quchiq ketyapti bu. Ha, kuchiga. Kuchiga. O'rtoqlar, sifatlari zo'r, narxlarini kelishtirib beramiz. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, chorshanba. Videoga layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kechtaxta kanali.